Endi mana g'iybatni qisman tushundik. Buni og'ir bir dard ekanligini ham angladik. Uni sabablarini ham bildik. Endi qana qilib qutiladi bundan? Qana qilib qutiladi? Demak, buni aytganimizki, qutulishni eng asosiy tayanchi iymon e'tiqodni mustahkam qilib, Alloh ko'rib turibdi, bilib turibdi, eshitib turibdi, hisob kitobini qilib turibdi, ertaga javob beraman degan his tuyg'uni unutmaslik kerak. Yerkamda farishtalar bor, har bir og'iz gapimni yozib borishyapti. Qayerda aytganimni, qaysi lahzada aytganimni, qandoq aytganligimni, kimni guvohligida aytganimni. Ertaga qiyomat bo'lganda men o'zim tonsam ham farishtalar namoyi amolimni ko'rsatadi. Men o'zim tonsam tilim aytib beradi, qo'lim aytib beradi, oyog'im aytib beradi. Shuning uchun men ehtiyot bo'lay degan aqidani o'zida nihoyatda mujassam qilish kerak.